PUBG Mobile tarixidagi 1% odamlarda bor setlar mavjud bo'lgan akkaunt. Menimcha, bu akkauntni ko'rgan odam albatta havas qilsa kerak va bu akkauntimizning ichidagi narsalarni ko'rib, shokka ham tushib qolishingiz amri mahol. Buni video davomida ko'rib bilsanglar bo'ladi. Barcha barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Nutik PUBG Mobile kanali. Bitta bir marta bo'lsa-da eshitgansiz, bunaqa akkauntlar juda ham kamyob uchraydi va Bebni va missiyani, Infernoni birlashmasi va undan ham qiziqarli bo'lgan oldiviy setlarga hamma qiziqsa kerak. Xuddi shunaqa необычный 15 ta akkauntga ega va dunyo bo'yicha eng old akkauntlarga ega bo'lgan ozarbayjonlik odam bilan gaplashdim. Va shu odam bilan kollaboratsiya uyushtirdim va bu bolaning 15 ta akkauntini hammasini sizlarga обзор ini ko'rsataman. Sizlar buning uchun shu videoga bitta layk bosib, 10 ga layk berishlaring kerak. Bu bizani aktivimizni ko'rmoqchi. O'shaning uchun oilam, bitta laykda ayamanglar, layk bosinglar, videoni tarqatinglar va bizani aktivimizni bularga hammasiga ko'rsatib qo'yishimiz kerak.